Ayolini onasidan himoya qilmaydigan erkaklarga maslahat bering. Ajrim yoqasidamiz onasi tufayli. Eringizga emas, sizga maslahat bera olaman. Man har doim aytaman, отношения larda eringlarni oilasi bilan munosabatinglar yomon bo'lsa, siz eringiz bilan munosabatingizni zo'r qilib olishingiz kerak. Uchinchi kishilarga joy qoldirmanglar deyman. Har doim oilasida nima bo'lyapti, nima qo'yyapti, kim nima qilyapti, eringlarga aytinglar: "Mana shunaqa bo'lyapti, qarang, adasi, mana bunaqa bo'lyapti", deb ichinglardagilarni aytib, eringlarga shallaqilik, lo'liliklar qilmay, спокойно aytishni o'rganinglar. Manga, masalan, kelinlar yozadi: "Qaynonam mana bunaqa qildi, keyin o'g'liga kelib aytib berdi. Siz aytdingizmi onasi nima qilganini?" desam, "Yo'q, aytmadim, baribir manga ishonmasdi". Yo'q, siz shallaqilik, baqir chaqir qilmay, siz ham aytishingiz kerak o'zingizni fikringizni. Onasi o'g'liga gapirib gapirib, o'g'lini o'ziga ishontirib, manipulyatsiya qila olyaptimi, siz nima bo'layotganini eringizga aytib, o'zingizni haqiqatingizni aytishingiz kerak. Bo'lmasa shu ahvolda bo'lib ketaveradi.